Ular COVID-19 vaksinalari haqida yolg'on ma'lumot tarqatishmoqda. COVID vaksinasini olganda chip ham olasan. Ular bizni o'zgartirmoqchilar. U aksil gomoseksual xarakter keltirib chiqaradi. U miyani nazorat qiladi. Ular diniy ulamo bo'lganlari sabab ta'sirga egalar. Men har kuni vaksinaga qarshi kontentga qarayman. Ismim Colina Coltey. Yirik platforma va aloqalari bor bu arboblar odatda hurmatga egalar. Ular nima muhimligi va ma'lumot odamlarga yetib borishi uchun qanday madaniy omillarni ishga solishni yaxshi biladilar. Bu yolg'on ma'lumotni tarqatuvchilar ko'p emas. Har dinning aksar ulamolari to'g'ri mujdani yetkazmoqdalar. Lekin vaksina haqidagi aldamchi xabarni yetkazishda diniy ulamo roli juda qudratli bo'lishi mumkin. Hindistonlik mana bu kishi vaksina sigir qonini hindularga yedirish fitnasi deydi. Ammo COVID-19 vaksinalarida sigir qoni yo'q. Grek episkopi vaksinalarni tayyorlashda o'ldirilgan homila ishga solinishini aytdi. Ammo bu ehtirozli va'zlar o'ta chalg'ituvchi. 1960-yillarda ikki abort qilingan homiladan hujayra chizig'ini yaratishda foydalanilgan va bugun ham vaksinaga kiritiluvchi faol virusda shu hujayralar qo'llaniladi. Ammo bu degani ular abort qilingan bolalarni olib vaksinangizga qo'shyapti degani emas. Isroillik ravvin vaksina sizni geyga aylantiradi deydi. Bu bema'nilik. AQShda esa ba'zi evangelist nasroniylar COVID vaksinalari iblisning ishorasi va oxir zamonmi deb so'rashmoqda. Dinning belgisini olishga sizni majburlay olishmaydi. Diniy kontentga kelganda, nazarimda ijtimoiy tarmoq kompaniyalari muvozanat chegarasini topishga qiynaladilar. Har doim ham yolg'on bo'lmagan salbiy ma'lumot ham katta ta'sir kuchiga ega. BBC Nigeriyadan xat oldi. Uning ilk manbasi Zambiya bo'lgan. Nevers Mumba siyosatchi va sobiq teleevangelist. Zambiya qattiq tekshiruvlarsiz birorta zambiyalikka vaksinani urmasligi kerak. Sizga katta ta'sirga ega odam bu kabi ma'lumotlarni tarqatganda vaksinaga ishonch kamayish xavfi bor. Nega bunday bayonot qilishga qaror qildingiz? Buni ochiq aytish lider sifatida mening axloqiy burchim deb bilaman. Chunki bu mendek odamlar borini boricha qabul qiladiganlardan emasligimizni hukumatga ko'rsatadi. Biz u xavfsiz ekaniga to'la ishonch hosil qiling deyapmiz xolos. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ilk bosqich qarorlari sizning mezoningiz bo'yicha yetarli emasmi? Yo'q, aslo. Pfizer Londonga yetganida London o'zi tasdiqdan o'tkazdi va qoniqdi. Agar uni tarqatayotgan odamning niyati yolg'on tarqatish bo'lmasa ham, u vaksinani olmaslik yo'lida talqin qilinishi mumkin. Doktor Andrew Milenka Nevers Mumbani so'roqqa tutdi. BBC buning sababini so'radi. Bizda ruhoniylarga juda ko'p odam ergashadi. Ular nima desa, ilohiy haqiqat deya qabul bo'ladi. Unga ko'ra, Zambiya Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining qattiqqo'l ilk bosqich qarorlariga ishonib, tezroq vaksinalarni olishi kerak. Men shifokorman, lekin mendan ko'ra unga ko'proq odam quloq tutadi. Diniy ulamolar vaksina mujdasini to'g'ri yetkazishi o'ta muhim. Musulmonlar uchun halollik o'ta muhim. 2018-yilda Indoneziyaning eng yuqori diniy kengashi qizamiq va qizilcha vaksinalari halol emasligini aytdi. Muftiyat so'ngra u halol emas, lekin ishlatsa bo'ladi deya fatvo chiqardi. Lekin bu aralash mujda tufayli ko'p ota-onalar o'z farzandlarini emlatishdan bosh tortishdi. Koronavirus borasida ular boshqacha yo'l tutmoqchi. Ular Sinovac'ning COVID-19 vaksinasi Indoneziyada tarqatilishidan avval halol deya fatvo chiqardilar. Menimcha, diniy rahbarlar haqqoniy va yangi ma'lumotni tarqatishlari o'ta muhim va ular bu ma'lumot o'z jamoatlariga taalluqli ekanini ta'minlashlari kerak. Chunki emlash kechiksa, ko'proq odamlar nobud bo'ladi. Vaksina bizga kerak. Odamlar unga ishonishi kerak.